Assalomu alaykum, aka ukalarimiz, qadrli obunachilarimiz. Bir mosli pritseplarimiz tayyor bo'ldi. Cobalt mashinasiga taxlab berdik. Akamiz, akajon, qayerdansiz? Navoiyda. Navoiy viloyatidan kelibdilar. Kech bo'lsa ham dokumentlari bilan taxlab berildi. Bir mostli Spark balonlarida sakkizlik швеллер, tag mostlari ham швеллер dan sakkizlik. Kimga shunaqangi pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Aka, obunachilarimizga nima deysiz? Kesillar mana arzon, narx navo sifat bo'yicha ham zo'r. Zakonni mana shuncha ko'rib, olib kelib. Pritsep narxlari sizga ma'qul keldimi? Ha, ma'qul aka. Narx navosi ham, sifati ham zakonni. Bo'ldi, ho'p akajon. Talabgorlar bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar, taxlab beramiz.